Mana aka, sog'liq. Qo'l sog'liq. Bu liniya buldozer liniya. Qirg'izistondan olingan videolargacha bor buni. Hozir bu 10 oylik bo'ldi, xudo xohlasa. Ha, hozir quloqlarni o'lchab ko'rsatib qo'yaman. Oldin tishlanib yurib. Ha, qo'zi jonivor. To'shlari ham мощный. Baldaqlari bor. Baldaqlarigacha bor. Svet o'ta kelishgan. 10 oylik bo'ldi. Mana kastalar. Bel qismlari, junlari shu yaltirab chiqyapti xohlasa. Hozir metrlar qo'yib beraman. Metr qo'yib beraman, keyin umumiy uzoqdan ko'rsatib qo'yaman bo'yi. Qo'ling qo'ychi. Mashalloh. Ushlab tur, mahkam ushlab tur. Ha, qo'ldan kelgancha video qilyapmiz. Quloq uzun lekin, xohlasa. Ha, 20. Quloq 20. Mana uzoqdan ko'rinib ko'rsatay qo'ydi. Mana yaqin yaqin kelib qolyapti. Uzoq umumiy ko'rinishi shoydi. Mana. Bular sog'liq вообще мощный. Liniyasi buldozer. Qirg'izistonda o'zidan olingan videolari ham bor. Bu birinchisi, ikkinchisi buni sherigi bor, hamtani sherigi. Ha, buni ko'rsatamiz. Ha, kallalar. Mana ikkinchisi bu. Hozirgina hamtani sherigi. Bu ham shu liniya buldozer. Ikkovini bitta odamdan olingan. Buni ham quyruqlari hamma yo'q zo'r. Videolari bor, Qirg'izistondan olingan, kimdan olingan, qaysi qo'ridan chiqqan, hammasini videosi. Mana quloq. Mana tishlarni ko'rsatib qo'y. Hali buzmaydi tish, qo'zi bular. Mana. Oldilari. Ha, bo'yiga metr qo'yib ko'rsataman. Metrda olaylik. Bismillah. Qo'ling qo'ychi. Bunisi undan ko'ra 1-2 santimetr kichkina. Lekin kiyganda ham o'zi ancha farqi bor edi. Bularda mana kalla. Hozir qulog'ini o'lchab ko'rsatib qo'ying. Quloqni o'lchab berchi. Bu quloq 20 oshiq bo'lishi kerak. Cho'ntaga qo'y. Ha, shuydan. Почти 20 oshiq. Почти 21 ga kelib qoladi. Bu endi hozir bular qo'zi. Lekin ikki tishga o'tib bir qo'y bo'lganda, lekin g'ash katta bo'lib ketadi. 10 oylik qo'zi. Bunisi 9 oylik bo'lishi kerak. 1 oylik kichkinaroq edi farqi. Adashmasam. Mana. Mashina sog'liq lekin bu ham. Ha. Bu 1-2 narxi telefonda kelishaveramiz. Haligi unaqa ortiqcha telefonda kelishaveramiz. Ha, uchinchisini ko'rsataylik, 3-4larni. Hop, mana uchinchi qo'zi bu. Lekin hali qo'zi tish buzmagan. Uchinchisi bu. Lekin o'ta мощный narsa. Mana old kallalarni, quloqlarni hamma yo'l ko'rsatyapti. Kalla svet. Svet oppoq. Tishlarni bitta ko'rsatib qo'y. Ko'rindimi? Yo'q. Ha. Hali buzmaydi u, mayda mayda. Razrez lekin dakansa. Ha. Bu bitta tuqqan, bolasi boshqa joyda. Bosh bolani olib qolishga bizga berganlar. Bolani bermadi. Olib qolishdi. Mana oyoqlari. Jonivor lekin o'ta gigant narsa. Tushini ko'rsatchi. Tushlari ham baquvvat. Hozir bo'ylariga ham video metr qo'yib ko'rsataman. Uzoqdan ko'rsatib qo'y. Lekin svet ancha-muncha bo'y bilan bunaqa qo'zi kamdan kam. Ana qo'ling 2-3 metr urib-urib ko'rsatib. To'xta, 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 boshqa ta. Urib-urib ko'rsatib qo'lingni. Hali jun deb o'ylashi mumkin ana. Bo'yini 98 ga beraman. Kam chiqsa o'zimga ta. Ha, hali 88 ga. Kam chiqsa o'zimga ta. Kalla svet o'ta kelishavergan quloq. Quloqni ham o'lchab ko'rsataylik. Ha, 19 plus. 19 deylik. Mana tishini boshqatdan sekin ochib ko'rsatib qo'y. Ha. Mayda mayda hali. Ha, mana umumiy uzoqdan ko'rinishi jonivorni. Hali qo'zi, quloq 19, bo'yi 88, razrez cho'tki. Razrez dakansa razrez, qiyshiq qiyshiq emas hech qanaqa. 10 oylik qo'zi. Ortiqcha katta ham emas. Ha. Hozir to'rtinchisini ham ko'rsataman. Mana to'rtinchisi bu. Bu tish chiqargan lekin. To'rtinchi sog'liqcha. Ha, buni ham hamma yo'g'ini ko'rsatamiz, tishlarini. Ha, tishlarini ko'rsat. 4 tishmiki, 2 tishmiki, 4 ta chiqaryapti ekan. Tenglamabdi hali. Tushlar. Tushi, kalla, mana kalla, quloq. Ha. Dumba. Ha. Olib kechib bitirdi. Свет zo'r bunda ham. Bo'yi ham zo'r. Oldinroqqa tortchi. Sal. Ayağını to'g'rilab olsin. Qo'lingni och. Ha, bo'yi. Qulog'i metrda qo'y. Xafa bo'lmaysiz, xafa bo'lmaysizlar. Ha, qulog'i. Mana shu. Shunga pul bera olaverasizlar. Ha. Uzoqdan ko'rinish qo'ydim. Ha, janob. Quloqlari. Mana shu oxirgisi.